Qaranglar, qo'ylarni eng yaxshisi, chiroylilari, ko'zni quvontiradiganlari mana kelibdi ekan, yangi partiyasi Ahadjon akamni xonadoniga. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, Boydada o'z kanalini a'zolari va YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Hozir biz Ahadjon akamizni xonadoniga keluvdik. Ajoyib ajoyib partiyada sog'lom, oyoq qo'li uzun uzun qo'ylardan olib kelibdi ekan. Qiziqqanlarga hozir chiroyli qilib, baholi qudrat yaqindan ko'rsatishga imkon qadar harakat qilamiz. Qani, Ahadjon aka? Bilan Bo'g'oz aka. Assalomu alaykum, aka, sog'ligingiz yaxshimi, tuzukmisiz? Manzilda aytmabmizu, Farg'ona viloyati, Toshloq. Toshloq tumani, Devu Tekstil yonida. Devu Tekstil mana shu kombinati hisoblanadi. Devu Tekstil, Devu Tekstil. Hafta kuniga, seshanba, 4 noyabr 2025 yil. Akalar, endi qo'ylarimizni ko'rsatishni boshlaymiz. Aka, ko'rsatingchi bir birdan. Edinba arashanlar aka. Ha, zoti nima bularni? Zot bo'g'ozmi bular? Bo'g'oz aka. Zoti nima dedingiz? Arashan. Arashan. Nechi bosh bu yerda? Bitta aka, 10 bosh. 10 bosh. Ichini ochib bir yaqindan ko'rsak bo'ladimi? Qiziqqanlarga hali uzoqdan ko'rsatyapmiz, hali har xil holatda ko'rinadi endi bular. Hammasi bo'ylari baland. Bo'ylari baland. 85 santimetrdan baland. 85 santimetrdan baland. Zotdor qo'ylar ekanda, aka. Ha. Bular narx navosi qanaqa bo'ladi endi, aka? Bularni aka, оптом ga 6,5 million. Оптом dan. Bo'g'oziga aniq. Bo'g'oziga aniq, garanti. Aha. 6,5 mingdan kami bormi, aka? Telefon qilishaversa, o'zlari Telefon berib. Boydada uzdan telefon qilyapsiz, tushib berasiz anig'i. Muxlislarimiz, biza qo'yga qiziqadiganlar sizlarga aloqaga chiqadi, aka. Keyingilariga o'taylikchi. Bular qo'zilar bular. Bular qo'zilar, qo'chqorlarmi bular? Sog'liq bilan. Sog'liq. O, bitta qo'chqor ham ko'rib turibman, aralashganmi bular ham? Bular yosh qanaqa yosh, aka? 10 oylik. 10 oylik qo'ylar ekan, sog'liq ekan, hammasi sog'liqlar. Ular nomi nima? Sariq qo'ylar. Soriq qo'ylar ekan. Akalar, qiziqqanlarga. Bularga 4700 dan qilib beramiz. Yeb ichishi yaxshi, hamma yo'g'i joyida. Ha, zo'r aka. Bu 15 kun. Kasali, nogironi yo'q. Yo'q, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Narxlarini qanaqa, nechi pul dedingiz narxlari? Оптом ga 4 million 200 dan. Оптом iga 4 million 200da. Bu yerda nechi bosh, aka? 15 ta. 15 ta. Akalar, 15 bosh ekan, 4 million 200dan оптом iga berishar ekan. Kami bormi, aka? Telefon qilish, o'zlariga beramiz. Telefon qilsa bo'ldi, telefonlaringizni. Keyingilari ham bormi hali? To'y bob, mana marosim boblari ham bormi, aka? Nadir aka, bular arzon bo'g'oz. Ha, bular ham bo'g'oz, bo'g'ozlari. Akalar, qo'ylarni qaranglar, oyoq qo'li uzun, chiroyli chiroyli. Bular qattiq qo'ylar, aka, hammasiga belgi qo'yilib tashalibdi. Ha, Qirg'izistondan kelgan ekan, akalar. Qirg'izistonda ishonchli, sifatli qo'ylar ekan. Yeyishlari, ichishlari joyida, aka. Bir hafta 10 kun sinov. Bir kun, bir hafta 10 kun sinovda, garantiyasi bor, xudo xohlasa. Bu yerda nechi bosh dedingiz, aka, bularda? Bular bo'g'oza hammasi. Bu kattalari ham aka, 15 bosh. Jami 15 bosh. Bu necha oylik bo'g'ozlar? Bular aka, 3,5 oy, 4 oylik bo'g'oz. 3,5 oy, 4 oylik bo'g'ozlar. Ha, qo'llari bular zoti qanaqa endi bular? O'zimizni soriq qo'ylar. O'zimizni soriq qo'ylar. Bular narxi qancha endi, aka? Bularni 6 milliondan qilib beramiz. 6 milliondan kami bor a? Telefon o'zlariga o'tib beramiz. Telefon qilganga o'tib beraverasizlar. Qani haligi qo'chqorlaringiz, hali nima deydi, ehson boblari, to'y boblari yo'qmi? Yo'q, endi ertaga. Ko'proq so'rashyaptida, qo'chqorlarni narxini ko'rsating, qo'chqorlardan bir nima qiling, to'y marosimga. Hali uzoq yaqinda hali nima deydi, bozorga borolmaydiganlar bor, ishi ko'plar bor, uzoqda turib aloqaga chiqadiganlar bor. Bo'ldi aka, aloqa qilib. Akalar, mana qo'ylarimiz, zotli qo'ylarimizni sizlarga havola qilyapmiz. Qiziqqanlarga, aka, telefon raqam bering bo'lmasam qiziqqanlarga, aka, ekranlaringga chiqarib qo'yamiz, ekranlaringga. 90lik. 204 204 05 05. 05 05. Aloqaga chiqaverasizlar, yana takrorlab o'tamiz. 90 204 05 05. Akalar, mana baholi qudrat videolarimizni sizlarga ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Yoqqan bo'lsa, bitta chiroyli bitta layklaringdan bitta bosib qo'ysalaring, yonlaringda подписка. Bu layklarimiz bepul ekan. Qolganlarga ko'rsatishga imkon qadar baholi qudrat harakat qilyapmiz, aka. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Ahadjon akamiz nomerlari ekan: 90 204 05 05. Manzilimiz o'sha Toshloq bilan Marg'ilonni chegarasini o'rtasida ekan, Deu Tekstil oldida, xonadonida. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar, ukalar, qadrdonlar. Hammalaringga sog'lik, salomat tilayman. Borlaringga shukur, sog' bo'linglar, akalar.